Tarixdan bugungi kungacha yetib kelgan eng qalin sodiq do'stliklar haqida sanab bera olasizmi? Albatta, tarixda bunday do'stlar juda ham ko'p. Ular buyuk imperiyalarni barpo qilishgan. Shulardan sizga 5 tasini aytib o'tmoqchiman. 5-o'rinda bu insonlarning do'stligi 6000 yildan ortiq vaqt davomida tillarda doston hisoblanadi. Ular Gilgamesh va Enkidu. 4-o'rinda mashhur musulmonlarning hukmdori Quddusni fath qilgan Salohiddin Ayubiy va uning do'sti Shirkuh edi. Ular birgalikda Misr va Suriyani fath qilishgan. Keyinchalik esa Salohiddinning buyuk g'alabalarida Shirkuhning hissasi katta. 3-o'rinda Chingizxon va uning do'sti Burchi edi. Ular birgalikda yoshlikdan katta bo'lib, buyuk imperiyani barpo qilishgan. U vafotiga qadar Chingizxon bilan birga bo'lgan. 2-o'rinda Amir Temur bobomiz va uning do'sti Amir Sayfiddin edi. Amir Temur bobomizning bolalikdagi do'stlari keyinchalik birga qo'shinda u bilan xizmat qilib, buyuk janglarda ishtirok etgan. Amir Sayfiddin esa Loy jangida Amir Temur bobomizni o'limdan qutqarib qolgan. Va nihoyat biz finalda 1-o'rinda, demak, bu insonlarning do'stligiga ko'plab asrlar o'tishiga qaramasdan hamma ularning do'stligiga havas bilan qarashadi. Bu insonlar Abu Bakr Siddiq raziyallohu anhu va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. O'zi hayotda yaqin do'stlar juda ham kam bo'ladi. Shulardan eng yaqin deb hisoblagan insoningizga ushbu videoni yuborib qo'ying.